Sovib ketgan havoda chaqirib, zarilmida -5 ko'rsatyapti. Ob-havo ma'lumotni o'yladingizmi? Assalomu alaykum. Haval Navoiy ADM Astra avtosalonida barcha modellarimiz sotuvda tayyor va qo'shimchasiga скидка si bilan. Keling, tanishtirib o'tib ketaman. Aka, qarang, 15 million foyda qaysiga ishlang? M6 bilan H6 olsangiz, 15 million foydangizga qilib beraman. Jolion olsangiz, 10 million yoki 20 million chegirma qilib beraman, aka. Muammo yo'q. Mana shu summa olib kelasiz, shuni M6 dan shunda minib ketasiz. Muammo yo'q. Tayyor turibdi. Kelsangiz bo'ladi avtosalonga. Bitta pasport kerak. E, oylik ish haqim bor desangiz, bundan ham yana kamaytirib beraman to'lovini. Muammo yo'q. Faqatgina shu Telegram raqam qoldiramiz, pasport tashlab qo'yasiz, kelasiz, mashinangizni minib ketasiz. Ertalab kelsangiz обед gacha, обед da kelsangiz kechgacha. Qanaqadir muammolarim bor, ishim ko'p desangiz, shunda mashinangiz pasportini, договор ini tuzib qo'yamiz, to'lovini qilamiz, kechga mashinangiz tayyor, ishdan qaytishingizga minib ketasiz, aka. Aka, narxlarni bildingiz, mashinalarni ko'rdingiz, foyda bilan qilib beryapmiz, 10 million, 20 million so'mgacha. Endi qarang, ikkita bonus sizga chiroyli, faqat kutilmagan sovg'a qilib beramiz. Ishingizni tez bitkazamiz. Xudo xohlasa, bizdan rozi bo'lib chiqib ketasiz, aka. Avtosalonimiz manzilini bilasiz, tezroq keling, faqat muddat cheklangan. Avtosalonimiz manzili Mohinur to'yxonaga yetmasdan, Buxorodan kelsangiz, Mohinur to'yxonadan o'tgandan keyin. Kutamiz, aka, avtosalonda.